video for you, right? Let me drop the queen. Subhanakun kullamiz hozirda. Tong vaqti. Tong soat 6. Ko'l manzarasi juda ham chiroyli. Havo esa ancha salqin. Ko'l suv tip tiniq. Juda chiroyli manzara. Baliqlari ham rosa ko'p. Na, tepada yurasiz. Bu yerdan borolmaysiz. Buraya kelgan yo'limiz yaxshi hammasi. Nima, archalar deya, ba'zilar suv ichida o'sishi kerak mana yerda pastdagilar. Mana bunaqami? Yo, kovla o'rganga sekin-sekin ko'chgan ekan. Na, kovlamaganda mana suvga yemirilib cho'kkanda. Mana bu yoqlarga. Rezo ketal. Biz og'rimiz ko'tarmaymiz.